Assalomu alaykum hammaga. Assalomu alaykum. Azizlar, jangi kecha ko'rgan bo'lsangiz kerak hammanglar. Yerali, xullas jang o'tdi. Qanaqa taassurotlar? Jangdan keyin nastroyim a'lo darajada. Jang kuni men juda hayajon bosim bo'ldi menda. Men hayajonga qaramasdan iloji boricha duh yig'ishga harakat qildim. Qancha mana muxlislarim o'sha Toshkentdan kuzatishibdi, butun O'zbekiston, butun yer yuzi kuzatishibdi, hammalardan xursand bo'ldim. Boyga chiqishimdan sразу ring boshlanishida hayajonni unutdim, hamma narsalarni unutdim, faqat yutishni o'yladim, maqsad qo'ydim, yutaman deb harakat qildim. Albatta bu 2-3 yilda davomi mehnatimizni qadri bizni uni nokautga uchratishga aniq bo'l vaziyat bo'ldi menda, lekin nokaut uchratmadim, chunki biz siz uni ham ora-orada bo'sh qo'yib bir birimizga bo'sh qo'yib urushdik. Atay men o'ylashimcha yaxshi bo'ldi, xalq tanidi hamma. Jang natijasi haqida. Jang natijasi men uni kutmagandim, ikkalamizni qo'limizni ko'tarishni kutmagandim, yaxshilikka, lekin butun xalq bildi kim yutganligini. Rahmat kattaga, hamma man tarafda bo'ldi. Qanishni man ko'proq urdim uni, ko'proq nokautga uchratishga harakat qildim. 85% harakat menda bo'ldi. Faqat endi zashti qildi bo'ldi, qolgan ishni qilolmadim. Uni jangini o'sha arab sheyxlari va o'sha hindlar sotib olib berishdi deyapti, shu fikrga qanaqa qaraysiz? Endi men uni bilmadim. Agar biz aniq ma'lumotni bilsak, afsonalarga qoldirib qo'yamiz to'liq ma'lumotlarni. O'zi o'sha durang ko'targanda shunaqa nima deydi, tushunmovchilik bo'ldi, murabbiylarga qaradingiz. Menda ko'rgan bo'lsanglar, qo'l ko'tarishdi, bizda litsom ham ozgina o'zgarish bo'ldi. Hayron qoldim man, nimaga, chunki uch raundda u anaqa qilishni boshladi, yana bitta raund qo'shib berdi. O'zi 6 raund bo'lishi kerak edi, 1.5 minutdan, o'zi 2 minutdan bo'lishi kerak edi. Uch raund yutdim, 4-raundda ham yutdim, shu bilan keyin ham durang bo'lib qoldi. Manga farqi yo'q, zato xalq bildi kim yutganligini. Uni ham bitta ikkita zarbalari baribir o'tdi, zarbalari qanaqa ekan? Yo'q, manga zarbasi o'tmadi, chunki man ko'proq sparinglar bilan ishlaganligim uchun udarimni his qilmadim. Man udarim ko'proq his qildi, chunki u bilish kerak, короче tavba qildim, sport manga bo'lsa ekan deb. 4 raundda o'sha 1.5 minutda charchab qolmadinglarmi? Oxirida charchadim ko'proq. Ya'ni 2 raund 6 raund bo'lganda kuch bormidi 6 raundga? 1-raundda kuch bo'ldi, 2-raundda o'sha tugashib bo'ladi-yu masalan. Konsovka. Да, o'shanda yana charchadim. Konsovkada charchadim. 3-4 qanaqa o'tdi bo'lmasam? Unda qiyin o'tdi 3-4 raundlar. 3-3 qo'ydimmi? 3-chi raund. 3-chi raundni uni izvasta qildim uni. Uni qo'llashga kelmayotganligini bildirdim, u tushunmadi. U jahl chiqib ketdi keyin. Keyin jangdan keyin o'sha revansh haqida baqirib bir-biringizga revansh so'radinglar. Endi revansh bo'ladimi? Misol uchun taklif bo'lsa, yo'q. Revansh niyati yo'mi? Revansh albatta qabul qilinadi. Masalan bo'ladi. Bu safar shu kalta yedi bo'ldi, boshqa nima bo'ladi yana? Mana jang o'tdi, natijasidan norozisiz va shu jangdan keyin ozgina o'sha bir-biringizga nima desa bo'ladi, ko'chantirdi aytganda gazovat qildinglar. Lekin bugun Abdurozik uylanyapti. Bugun Abdurozikning to'yi. Xabar topishimizcha to'yga chaqirilgansizlar. Borasizlarmi yo'q? Kanish boramiz to'yga, chunki tak bo'lsa men o'rta sifatda qabul qilaman ko'cha sistemalarida, lekin bunaqa boks janglarda tanimayman uni. Shu bugun to'yga boramiz. Borib kelin-kuyovlar topib kelamiz. Men bitirasiga hayron qoldim. Hozir mana bunaqa mish-mishlar tarqalib, erali sudga berib sudlarni nimadir degan qanaqadir Bugatti'lar, yana Gelvagen'lar,
unaqa narsada bo'lmadi. Boy o'sha aytganimdek kelishilgan boy bo'ldi. И мен yutishga harakat qildim. Albatta yutdik deb o'ylayman. Bu jangdan keyin ko'pchilik Hazbulla haqida gapiryapti. Hazbulla bilan qanaqangida jang muhokama bo'lishi mumkinmi? Endi keyingi anaqamiz xudo xolisi Hasbiy bo'ladi. Sapernigim. Hasbiyni jangga chorlaymiz. Kimligini aytdim, mana kichkina Hasbiy deb o'ylayapsizlarmi? Yo'q, qora variantini aytyapman. Hozirda u mashhur bo'lyapti. O'sha Hindistonlik Hasbiykida, to'g'rimi? Ha, o'sha Hindistonlik Hasbiy. O'sha Hasbiy nomi bilan tanilayotgan bolani, o'sha xullas biz bo'yiga taklif qilamiz. Ya'ni u menga anaqa tashlagan. Nimaydi? Vizov. Ha, o'sha tashlagan, keyin biz qabul qilamiz vizovni. Yuvishamiz. Hozir endi mana jang o'tdi. Nima desa bo'ladi, hozir endi keyingi jangi kim bilan muhokama qilasiz? Shunda Abdurozik bilanmi yoki o'sha Hindistonlik Hazbik bilanmi? Urushmi? Abdurozik agar revansh so'rasa urushamiz, bizga farqi yo'q. 10 raund bo'ladimi, yana 6 raund bo'ladimi, 1 raund bo'ladimi, urushamiz. Prosta yana duxi yetsa bo'ldi bu boyga ham agar. Urusha olsa, urushmaslik ham mumkin deb o'ylayman, chunki bunaqa zarbalarni yegandan keyin kanish qaytib yegisi kelmaydi odam. Shunaqa deb bilaman. Hozir shunaqa gaplar ham bo'ldi kommentariyalarda, shu Eralini majburlashdi jang qilishga, o'zida xohish yo'q edi, sportga ham xohish yo'q, o'zi sportga buni qanaqa kirib kelgansan? Sportga qadam qo'yganimda boshlanish yomon bo'lmadi va men juda ham hozirgi vaqtda juda ham xursandman. И alhamdulillah Alloh meni yuzimni yorug' qildi. И shu biznesda chiqib ketgan sababi ko'p anaqalar bo'ladi, baribir shov-shuvlar bo'ladi, piarlar bo'ladi. Unda chiqib ketdik deb biz sport yo'nalishga o'tdim. Va sport yo'nalishi yaxshi. Bo'lmadi. Mana jangga majburlashmadim, o'zing xohishim bilan chiqdim. O'zim xohishim bilan chiqdim. Men shu yo'lni o'zim tanladim. Sport endi shov biznesdan bu yoqqa sport, to'g'rimi? Kelishni. Xudo xolasa endi bu yoqqa mashlaqasiga chiqib ketaveramiz endi. Lupoy samiz, ana sapernik bo'lsa urushamiz. Farqi yo'q, yaralar lupoy vremya tayyor. Bundan keyin ham mana shu turnovka qilishni davom ettirasam, hozir 2 oy bo'ldi qilganingiz. Davom ettiramiz, davom ettiramiz. Endi 2 oy qisqa muddat, baribir shunda ham 6 kilo vest tashab jangga chiqsang, o'sha biroz ortiqcha vazn borligini o'sha kommentariyada shunda ham muhokama qilishdi. Ortiqcha vazn o'sha figura hali joyiga kelmaganini. Xudo xohlasa yana vest tashab figura to'g'rilanadimi? Ana ortiqcha vazn bor ekan mana ham. Taroziga chiqqanimda, o'sha taroziga chiqqanimda aytaman bular hammasi. Taroziga chiqqanimda kiyimlarim yo'q, taroziga chiqqan emas, o'zi umuman qomatingni aytyapmanda. Qomatingni men bu yog'li kichkina bo'lsa ham deyishyaptida. Yana ozgina vest tashlash kerak. Tashlaymiz vest bo'l. O'shanda tashlaymiz, muammo yo'q. Salomat chiqdi shu. Bundan keyingi niyatlar qanaqa endi? Bundan keyingi niyatlar ko'proq o'shanaqalarga chiqib, bokslarga chiqib, musobaqalarga chiqish. Eng bugun bitirsa aytayman, bugun mani eng xursandchilik kuni. Chunki man xabo mizla vazn tashlayman, vada beraman, semir ketmayman. Bu ikkita burger tiqaman. Ikkita burger tiqsa bo'ydi, or vaza qochadi bo'lsa. Xo'p. Keyingi anaqalarimiz xudo xolisi sapernik bo'lsa urushib ketaveramiz. Hozirgi keyingi planimiz Hasbiy bo'ladi. O'zi qanaqangida Hasbiy bilan muzokaralar bormi? Gaplashganmisiz jang haqida? Yo'q, hali u yoqqa chiqilmaganmi? Yo'q, endi. Endi biz buni qabul qilamiz, u bilan ko'rishamiz i bitta zo'r savobda xabar ekanimga fikr kelib qoldi. O'rtoqlar o'sha Hasbiyni Hindiston variantini men jangga chorlaganman, men uni vizani qabul qilaman va biz birgalikda bo'y qilamiz. Sizlar yordamingiz kerak bo'ladi, bo'yi qatta qilinglar. Hindistonda qilinglarmi yoki O'zbekistonda qilinglarmi? Sizlarga mazmun qaysi qulay sizlarga? O'zimizni vatanimizda qilamizmi yoki ularni aloqasiga boramizmi? O'zingizlar komitetga xohlaganingizcha yozinglar. Hozircha mana kecha menga taklif kelib tushdi Akram akadan. Shu O'zbekistonda o'sha boks promotoridan
Bu jangi Humo Arena'da O'zbekistonda qilish taklifi keldi. O'zing qayerda qilgan bo'larding? Dubaydami yoki O'zbekistondami? O'zbekistonda qilgan bo'lardim. Chunki men butga Dubayga Coca-Cola Arena'ga O'zbekistondan kam odam kelishdi. Kam odam kelishganligi tufayli men o'yladimki, baribir vazmojit bo'lmaydi, kelishga buyog'iga kelishga kimdirlarni imkoniyat yetmaydi. Shuning uchun aytyapmanki, O'zbekistonda qilishga harakat qilamiz inshaalloh. Duo qilib turinglar. Komit yozinglar, o'rganicha yozinglar. Ili buzuq xolis Toshkentda qilamiz bu. Shunaqa gaplar. Hozir bitta g'alati kanal paydo bo'lgan. Eraliga Gelinwagen, Bugatti, Lamborghini deb tashlayapti. Bugatti masalasiga kelsak, men Bugatti'ni shunchaki qarab videoga olganman. Motivatsiya berdim odamlarga, chunki yaxshi niyat qilinglar, yaxshi niyat yarim mol, bundan ham zo'rini olamiz deb gapirganman videoda. И менде ниет кылып койгонмун, Худо халыса Бугаттини оламан, иншааллах. Дубайда уй алып, машинада калып жашайман деп ниет кылганмын. И şu Бугатти ниетим силер менен болушкум келди. И бу Бугаттини Эрали бермокчу экен, Эрали алмокчу экен, машина. Иншааллах оламыз Бугаттини. Анага келедиган болсо, Абдурозов пуштуранг келип аги базарга кылар экен деген мишпишлерге ишонмайлар. Унака нерсе вада берилген жок менге. Odamlar eng yaxshi ko'rgan savol, Erali qancha pul ishladi? Uni izohlarda qoldiramiz. Chunki men aytib bera olmayman, chunki meni prodyuserlarim bor. Avvalambor bitta san aytmoqchiman, Abzal akamga rahmat, Yunus va Abzal akam bo'lmaganlarda bu jang bo'lmasdi ham. И bu jang qolib ketardi ham. O'sha 2021-yilda Istanbul festivalida qilganmiz Abdurozov. Unda urushmagandik. Qochib Stoyka pistoyga qo'ydik. Zarbasiz bo'lgan. Mana bunda haqiqiy boy bo'ldi. Katta hissalari bor. Ehson akamni ham, sizni ham, hammani hissasi juda katta. Sizlarni ham, sizlarni duoyinglar bilan yuzimizdan yorug' bo'ldi inshaalloh. Hamma madaribda bo'ldi, sanilar, xursand bo'ldim. Kutmagan. Xullas, bundan keyingi faoliyatga omad, yangiliklarni kutib qolamiz. Inshaalloh. Let's go.